do'stimiz kravchenko ivan akuluka bilan nima bo'lib aprel oyida ikki ming yigirma uchinchi yilda o'lib ketdi bu yerga qabrladik bu bizn bizlarni rotamizdagi bola bu yerda igor vasilenko meni do'stim advokat u ham e, urushga o'zi ketdi o'tgan yil aprel oyida chasovyar degan shaharda shu yerda o'lib ketdi bola mina kelib tushgan yoniga yara olib shu yerda o'lib ketdi u bola Bu yerda yana bitta bola bor shapovol roman u ham bizlarni batalyondan edi lekin boshqa rotadan edi. shapovol roman birinchi kundan beri bu ham urushga o'zi ketdi bizlarni batalyonimizda edi meni ham bir birimizni taniydik boshqa rotaga o'tib ketdi keyin ular <laughs> boshqa yerda edi qanday o'lganini men bilmayman bizlarni aerioraiklarmiz <laughs> edi bu bolalar <laughs> bizlarni batalyonni ularga ham snaryad uchib kelgan blindajiga shu yerda o'lganlar darrov narutaga geroy ukrainani berdilar <laughs> o'limidan keyin o'limidan keyin yotgan bolalar hammasi askarlar ukraina askarlari himoya qilgan bolalar ana shu kichkina yerda meni sakkizta tanishim o'lib ketgan bolalar yotibdi shu yerda bittasi geroy украины naruto rasти krava kapral Боцман роман ismi bazymy isimdə yox. Yana kim bəriydi e, bu yerdə? Igor Vasilenko advokat tostum. Ancaq adamlar, ancaq bollar. Öləp getdi bu uruşda. Hələ izi yox bu uruşun. Mənə Rusiya ni qılgan işi. Müstaqillik dövlətə basıb fashistlarni o'ldirmoqchi qanaqa fashistlarni o'ldirmoqchi men bilmayman bu yerda fashistlar yo'q